Assalomu alaykum ustozlar. Shuncha urinishlarga qaramay 35 minut vaqtim ketdi. Bu qo'llanmani ham tuzib chiqqandim undan oldin. Bolajonim ham uyg'onib qoldi. Ovozim yaxshi bormadi. Mayli, hammasi yaxshilikka. Demak, katta guruhda oldim. Hammaga ilk qadamda 323 ta tashlab qo'ydim. Qarang, tasavvur qiling, hozir men faqat bitta bolanikini qilyapman va siz qolgan 25 ta bolanikini o'zingiz mustaqil qilishingiz kerak, foizini chiqarishdi. Xo'p, demak, bizda Olimjon va N bajargan indikatorlarni faqat doimiysini sonini sanaymiz va umumiy indikatorlar sonini albatta sanab chiqamiz. Chunki siz hammangiz katta guruh tarbiyachisi emassiz. Kichik guruhda bu indikatorlar farq qiladi. O'rta guruhda yana, kattada yana, tayyorlovda yana farq qiladi. Shunga e'tiborli bo'ling. Men aytganman, ya'ni Qipchaq va ustoz aytgan deb turib, siz bu orqali hammanikini bir xil qilib yubormang. Bu faqat katta guruhga tegishli. Demak, ketdik, boshladik. Bizda birinchi yirik soha jismoniy rivojlanish va sog'lom turmush tarzining shakllanishi. Mana indikatorlari 9 ta, birinchisi kichik sohada, ikkinchi kichik sohada 5 ta, uchinchi kichik sohada 7 ta. Xohlasangiz sanab chiqing ilk qadamda ochib va jami 31 ta. Keyingisi esa ijtimoiy hissiy rivojlanish indikatorlari birinchi kichik sohada 8 ta, ikkinchi kichik sohada 7 ta, uchinchi kichik sohada 8 ta, jami 23 ta. Endi uchinchi yirik soha nutq, muloqot, o'qish va yozish malakalari. Bunda ham 3 ta kichik soha bor. Har birida alohida indikatorlar bor. 14 ta, 9 ta va 8 ta. Jami 31 ta. Va keyingisi bilish jarayonining rivojlanishida, xullas jami indikatorlar 22 ta. Ijodiy rivojlanishda esa jami indikatorlar 17 ta. Demak, 5 ta sohada jami 124 ta indikator bor. Bola ularning 115 tasini bajardi. Demak, 124 x foiz deb olmaymizda, 124 100% ga teng qilamiz. Chunki agar hammasini d bilan bajargan bola bizda 100% bilan belgilanadi. Endi bizda Olimjonovani 115 tasini bajargan xolos va uni x foiz qilamiz. X ni topish uchun 115 ni 100 ga ko'paytiramiz. Mana sariq bilan bo'yab qo'yganman ustozlar. Va chiqqan sonni 124 ga bo'lib qo'yamiz. 115 ko'paygan 100 ga 11500, 11500 ni 124 ga bo'ladigan bo'lsak 92,7%. Demak, bizda birinchi bola 92,7% indikatorni o'zi mustaqil bajardi. Va sizning foizlaringiz 85% dan oshiq bo'lishi kerak. Shundagina ko'rsatkichingiz yuqori bo'ladi. Bitta, ikkita yoki 3 ta, 4 ta bolangizda 85 dan past chiqishi mumkin. Bu ham normal. Hech qanaqa e'tiroz bo'lmaydi. Lekin albatta hamma bola 85% dan oshiq foiz to'playdi. Demak, bu hamma bolada har xil chiqadi. Masalan, keyingi bolangiz 110 ta bajargan bo'lishi mumkin. Undan keyingisi 101 ta. Buni har birini o'zingiz belgilaganingizga qarab sanab chiqasiz. Bu sizga shunchaki qo'llanma. Va bu bitta bola uchun berildi. Siz endi har biri uchun boshingizni qotirib, kalkulyatorda hisoblab chiqishingiz kerak. E'tiborli bo'ling, har bitta xaritani ochib sanab chiqing. Va shuni natijasini jadvalga soling. Jadvalda ham hozir jo'nataman. Xullas, video darsimizni davomi va bu endi mana bu jadvalga solingan ko'rinishi. Men sizga hali mana bu qizil yozuvdagilarni hisoblab chiqarib berdim. Ya'ni bundan oldingi birinchi video darsimizda. Endi ikkinchi video darsimizda mana shu hisoblagan bolamizni alohida hisoblab chiqamiz va sohalarga bo'lamiz. Demak, bizda jam indikatorlari jismoniy rivojlanish va sog'lom turmush tarzida 31 ta edi. Nabiyev D emas, bizda boshqa inson, olim familiyasini yozib qo'yganman. Taxminiy insonimizda 29 ta bajargan indikatorda. Xohlasangiz mana bu yerga foizni o'zingiz chiqarib qo'ying. Mana bu yerga. Endi qaraymiz. Agarda sizda endi ijtimoiy hissiy rivojlanish sohamizda jami indikatorlar soni 23 ta va undan bola bajardi 21 ta. Xohlasangiz bu yerga ham foizini chiqarib qo'ying. Endi nutq, muloqot va o'qish yozish malakalarining shakllanishi indikatorlari soni umumiy 31 ta, bizda haligi bola bajargan 30 ta. Endi bilish jarayonining rivojlanishi sohasida umumiy indikatorlar soni 22 ta, bajargan bolani bajargan indikatori esa 20 ta va buni foizini ham xohlasangiz chiqarasiz. Endi ijodiy rivojlanishda ikkita kichik soha bor edi va unda 17 ta indikator bor edi. Demak, bizda taxminiy olgan bolamiz 15 tasini bajargan. Endi oxiriga mana eng finishga kelamiz. Bu yerda jami indikatorlar soni qizilda belgilaganman mana. 124 ta. Agar
bola 115 tani bajargan bo'lsa qancha chiqadi? Mana 115 mana bu yerda turibdi sonimiz. 124 bu yerda turibdi. Demak bizda 92,7% chiqdi. Bu yerga hech narsani hisob-kitob qila olmaysiz. Shuning uchun alohida daftarga bitta-bitta har bitta bolani bajargan indikatorlarini, doimiylarini sanab, har bitta sohanikini yozib chiqasiz va shu tariqa to'ldirasiz. Mana sizga tayyor qo'llanma. Faqat qayta ko'ring va qayta hisoblab chiqing. Qizildagilar 100%, qoradagilar 92,7%.